Xitoy yozuv mashinasida tasavvur qiling, 5700 ta belgi bo'larkan. Bu mashinaning klaviaturasi esa eniga 1 metr uzunlikda bo'lib, unda eng tajribali xodim ham 1 daqiqa ichida 11 ta so'z yoza olarkan. Shu singari Xitoyga taalluqli bo'lgan qiziq ma'lumotlarni turfa olam hozirgi videorolikda sizning e'tiboringizga taqdim etadi. Marhamat, tomosha qiling. Xitoyda 17-asrda Chang Sien Chung ismli kishi yashagan bo'lib, u o'z davrida jinoyatchilik olamida qo'shtirnoq ichidagi porloq yulduz bo'lgan ekan. 1642 va 1648 yillar davomida u o'z atrofiga o'ziga o'xshagan jinoyatchilarni yig'ib, to'da tashkil etgan. Va shu yillar davomida Xitoyning Sichuan provinsiyasida 400 mingga yaqin kishini o'ldirib yuborgan ekan. Qadimgi Xitoyda dafn marosimlarining so'ngida tobutni yopgandan keyin marosimda qatnashganlarning barchasi o'sha murda yotgan tobutdan uzoqroqqa qochib ketgan ekan. Ularning o'ylashicha, yopilgan tobutga kimningdir soyasi tushsa, o'sha kishi murda izidan nariga dunyoga ravona bo'lar ekan. Bu ma'lumot haqiqatan ham kulguli. Xitoy iyeroglifida ko'ngilsizlik degan so'z ikkita ayolning bir uyda yashashi bilan izohlanar ekan. Ya'ni ular ko'ngilsiz so'zi o'rniga ikkita bir xil yoshdagi ayolni bir uyda turganini yozishar ekan. O'ylab ko'rsak, bu rostdan ham to'g'ri. Qadimgi xitoyliklar uylar qurilishida birinchi bo'lib uyning tom qismini qurishar ekan. Keyin esa pastki qismini qura boshlar ekan. Yana bir Xitoy uy qurilish haqida. Xitoyliklar uylarning derazalari oynasi uchun shisha emas, maxsus qog'oz ishlatishgan. Buning asosiy sababi esa juda tez-tez bo'lib turadigan ko'chmanchi qabilalarning hujumlari bo'lgan. Hatto imperator saroyi ham ko'chadagi shovqindan xoli bo'lmagan. Bilib qo'ygan yaxshi. Dunyodagi eng katta ensiklopediya Xitoyda yozilgan. Uni 15-asrda, aniqrog'i 1405 va 1408 yillar davomida 2000 ta Xitoy olimi yozgan bo'lib, u 11095 ta tomdan iboratdir. Buyuk Xitoy devori qurilishida xizmat qilgan odamlarning aksariyat qismi umrining oxirigacha shu devorni tark etmagan. Halok bo'lganlarning ko'pchiligi xuddi shu devorning o'ziga dafn qilingan yoki devor ichiga qo'shib yuborilgan. Biroq oxirgi arxeologik qazishmalar shuni tasdiqlaydiki, Buyuk Xitoy devoriga odamlar ko'milmagan. Arxeologlar Xitoy devorining faqat yiqilgan va ta'mir talab qisminigina o'rganganlarini aniq ma'lumot o'rnida aytib o'tamiz. Dunyo bo'yicha dinozavrlarning uchganligiga, ya'ni uchar dinozavrlar bo'lganligiga yagona isbot va dalil Xitoyning Sichuan provinsiyasidan topilgan bo'lib, u yerdan 4 ta qanotli triopodning suyaklari topilgan. Bundan tashqari 100 ga yaqin dinozavr suyaklari qoldiqlari ham aynan shu provinsiyadan qazib olingan. Muzqaymoq dunyoda birinchi bo'lib bundan 4000 yil oldin Xitoyda ixtiro qilingan. O'shanda kimdir sut va guruch aralashmasini tasodifan qor ustida qoldiradi va bu ulkan kashfiyotning qilinishiga asos bo'lib xizmat qiladi. Endi fakt. Marco Polo Xitoydan Yevropaga muzqaymoq va makaron tayyorlashning sirlari yozilgan kitobni olib boradi. Shundan keyin yevropaliklar muzqaymoq va makaron nimaligini bilishgan ekan. Ixtirolarga to'xtaladigan bo'lsak, yer yuzidagi eng katta 4 ta ixtiro Xitoyda qilingan. Qog'oz, kompas, porx va yozuv mashinasi shular jumlasidandir. Bular qatoriga ipakni va kalendarni ham qo'shib qo'ysak, maqsadga muvofiq bo'ladi bizningcha. Xitoy eng qadimgi sivilizatsiya markazlaridan biridir. Xitoy yozuvi shu kungacha saqlanib, ishlatilib kelinayotgan yer yuzidagi yagona yozuv hisoblanadi. U 80 mingdan ortiq iyerogliftdan tashkil topgan. Endi siz uchun eng qizig'i. Xitoyda institutni tugatgan talaba, aniqrog'i oliygohni tugatgan kishi 5000 tagina iyeroglifni yozib o'qiy olar ekan. Demak, hali oliygohni bitirgan oliy ma'lumotga ega bo'lgan xitoylik ham o'z yozuvini to'laligicha o'qiy olmaydi. Videoga like bosing, turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz kutgan ma'lumotlar oldinda.